Assalomu alaykum Mo'ysam kuzatuvchilari. Dragon zapravkamizga ham Mo'ysam apparatini o'rnatib berdik. Bu bizning qurtakon zonamiz bo'ladi. Bu yerda bizda pilisos, Suxoy tuman, latta qisaqonlari ham bor. Bu tashqi ko'rinishi mo'ykamizni. Mo'ykamizga alohida bitta like bosib qo'yinglar. Juda ham chiroyli, effektli chiqqan. Hozir akamiz apparatni ishlatyaptilar. Mo'ykalariga o'zlarini Dragon degan logotiplarni qo'yib berganmiz. Mana bu yerda rukomoynik bor. Pedalni bosgan paytda suv keladi. Nerjavikadan qilingan. Bu bizning aktivniy ximiyamizning chiqishi. Aktivniy ximiyaga chiqishiga e'tibor beramiz. Qorda idealni chiqaryapti. Bu bizning pult upravleniyamiz. 7 ta funksiyali ekonomiy variant. Bitta mashinga olmishdir rasxod qiladi. Konsollarimiz italyanskiy bo'ladi, pistoletlarimiz Germaniya bo'ladi. Aktivniy ximiyaga chiqishiga alohida e'tibor beringlar akalar. Bizning ikkinchi boksimiz. Bu yerda ham shunaqa apparat qo'yganmiz, ekonomiy. Atmosfera juda ham bomba, svetlariga vashi alohida tema. Bitta texnik kontanslarga obzor qilib beraman. Bizning bu kovrik dvigatelimiz 4 ta bo'ladi. Nerjavikadan zanglamaydi, chirmaydi. Pistoletlarimiz Germaniya. Mana yozilgan, Germaniya izvash eng samый zo'r qalin pistolet topib beramiz. Bu bizning texnik kontamiz. Bu bizning texnik kontamiz, bu osmos apparatimiz bo'ladi. 1 soatiga 1 tonna suv tozalaveradi, 2 bosqichlik. Klientni qilib qo'ygan ishi mana bunday yonkislarni 1 metr baland ko'tarib 32 amdan viqi chiqarib beradi. Qolgan montajlarni idealni qilib chiroyli o'zimiz qilib beramiz. Bu yerda bizning motorni upravleniyamiz turadi. Santexnikalar mana shunday idealni holatda bo'ladi. Pompamiz italyanskiy, 5,5 kilovatlik motor. 1 yil garantiya beramiz. 250 bargacha chiqadi. Bu yerda pistoletni qo'ygan payt motorimizni o'chiradi. Bu bizning shitimizni yuzgi tomoni. Har bitta fazaga necha voltdan tok kelayotganini shitimizni yuzida ko'rsatib o'tiradi. Qisqa qilib aytganda bu bizning voltmetrimiz. Bu bizning shitimiz. Shitimiz yig'ilganiga alohida bitta lak bosib qo'yamiz akalar. Bu yerda regulyatorlik qilib berganmiz. Bu regulyatorning vazifasi har bitta funksiyani alohida davleniya qilib beradi. Invektorlik, bitta mashinga olmishdir rasxod qiladi. Shitimiz yig'ilganiga bitta ahamiyat beringlar akalar. Jashshi chiroyli qilib dahshat qilib yig'ib berganmiz. Qo'yib berganimizdan keyin aytganda mana bunday zapchastlardan tashlab ketamiz. Dazatron, relay, fitting, tabletka, mana shunga o'xshash mayda chudralardan tashlab ketamiz. Ana shuna apparatlaringizni chiroyli ideal holatda bo'lsa qurib beramiz. Kimga shunaqa sifatli, chiroyli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Apparatlarimiz $3000 dan boshlanib $5000 gacha bor. Kelishtirib, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Kimga qanaqa tushunmovchilik maslahatlar bo'lsa agar bemalol telefon qilinglar, chiroyli qilib maslahatlar beramiz. Akalarimizni qanday qurishni bilmagan akalarimizga proyektlarni ham chiroyli qilib chizib beramiz. Mo'ykamizga vobshe gap bo'lishi mumkin emas. Lokatsiyalari Jondor tumani yo'lning ustidagi Dragon zapravka bo'ladi. Lokatsiyalarni pastga qo'ldiraman. Bemalol kelib, bitta yuvib mashinalaringizni o'zlaringiz izoh qoldirsangiz bo'ladi. Mana bu yerda artakon joylalari, zonalari, qo'yish pilisoslari tekin. Mana bu yerda latta qisaqonlar bor. Bu bizning latta qisaqonimiz. Chiroyli qilib lattalarni suvni qisib beradi. Bu yerda biz kompressorni chiqarib qo'yganmiz. Bu yerda kelib bemalol suvlarni chiqarsangiz bo'ladi. Kimnidir mashinasiga dami bo'lmay qolsa agar mana bu yerda kelib bemalol damlab ketsa bo'ladi. Bemalol mashinangizdan ham damlab ketsangiz bo'ladi. Qo'yish akalar, sizlarni ofisimizda kutib qolamiz. Hammangizga kattakon rahmat.